Aqlvoyda yangi mavsum. Jancı, kim sen? Men sihirli qalamman, sizce? Men aloqachilar yetakchisiman, yog'ochli kitob. Botraga men menimcha allaqachon jangchi edim. Yo'q, sen jangchi bo'la olmagansan. Aniq bo'lganman, men bunga aminman. Sen bilan deja bu sodir bo'lgan. Bu shunday hodisa. Bo'ldi, bo'ldi, tinchlan. Hamma narsa haqida Aqlvoy kanalida bilasanmi ko'rsatuvda hammasini aytib beraman. Aqlvoy yangi mavsumda yangi qahramonlar.